Paharganjdagi Tashkent restoraniga qarab yo'l oldik. Tepaga chiqamiz. Mana menyu. Hammasidan bor ekan. Sho'rvalar, sho'rva, mashqovlar, qo'yqoqatlar, va bu ham somsa shunaqa. Ha. Sho'rva, sho'rva. Arqo. Sho'rva. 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 Odam gavjum payti. Hamma joy top-toza bo'lib turardi. Choy keldi. Dona piyola bittadan. Salatchalar. Tipa non o'xshagan. O'xshashga harakat qilgani jaymuncha. Tuzak. Nima ekan? Murchmi ekan? Tuzak. Choy mana. Bittadan. Non. Qashaq non. Shurva. Qo'y go'shtiga o'xshadi. Ochkiz bola. Baho bering qani. Sinchkovlik bilan o'rganadilar-da birinchi ovqat. Ochkiz bola sinchkovlik bilan o'rganmoqda. Ochib ko'ring, ta'mini ko'ring. Ochkiz bola zaharlanib qolmasa keyin ichamiz. Achchiqmi? Yaxshi ekan, deb o'shmasin. Mayli, bo'pti sizlar bilan ko'rishguncha yana keyingi videoda.